Ежегодно 4 февраля весь мир объединяется в борьбе против рака. Известные представители культуры и спорта нашей страны не остались в стороне и поддержали всемирную инициативу. Ассаламу алейкум. Мен Достик ордени сахабы, сөз устасы Шукрулла Исраил болемен. Менин саволим шундан иборатки, саратон кесалдиги кексалардин кесалдигими? Жооп учун алдында рахмат. Ассаламу алейкум. Mening ismim Hasanov Akbar Ibrohimovich. Bu yerda savol bo'lgan ekan, saraton kasalligi keksalarda uchraydimi faqat degan savol bo'lgan ekan. Men javob bermoqchi edim. Saraton kasalligi keksalarda emas, balki o'rta yosh va yosh bolalarda ham ko'p uchraydi. Oldingi paytlarda to'g'ri, qari odam keksa yoshga chiqqanda immuniteti pasayib, shu saraton kasalligi kelib chiqishi sabab bo'ladi degan shunaqa xayol bo'lardi odamlarda. Keyinchalik tadqiqotlar shuni ko'rsatdiki, bu o'sha yoshlarda ham ko'p uchraydi, bolalarda ham. Shu 2-3 yoshli bolalarda ham ko'p uchrab turadi. Buni shu davosi bor, erta murojaat qilinsa, shu davosi yaxshi natijalar beradi. Рака не надо бояться. О нём важно знать.